Ko'rib turganingizdek, bu yerda 1 dollar 91 sent chiqarib oldim. Kuz sayti bor, bu yerda ham 40 sent bor ekan. Hozir ushbu saytda esa 11 dollarim mavjud. Bu saytda ham menishmasam, mana shu sxemamni o'rganib, mana shu sxemamni sotib, men bilan hamkorman deb aldashyapti. Bu degani, meni sxemamni aldab sotishayotgani men ulardan ancha balandroq ekanimdan dalolat beradi albatta. Hammaga salom do'stlar. Sizlarga bugun ajoyib dollarda to'ladigan chet el saytini ko'rsatib o'tmoqchiman. Ushbu saytdan pul ham chiqarib oldim. 100% to'layapti do'stlar. Ko'pchilik ishonmasligi mumkin. Chet el saytlari o'sha kattaroq summa to'laydigan saytlar to'laydimi, yo'qmi deb, lekin haqiqatan ham to'layotgan ekan va yaxshigina summalar ham ishlab oldim. O'sha bonuslar berishdi. Har xil o'shalarni ham ko'rsatib o'taman va chiqarib olgan summamni ham ko'rsatib o'taman va ushbu saytlarga silkan Telegram kanalga tashlayman. Bemalol kirib barchasi bilan tanishib chiqishingiz mumkin. Mana bu dollarda to'laydigan saytlar, chet el saytlari deb yozib qo'yibman. Yoki mana bu o'yin o'ynab pul ishlash degan saytlarni, xullas dollarda to'laydi deb qo'ygan videolarimda barchasida yanglishmasam chet el saytlarini ko'rsatib o'tganman. Bu yerda ham 20 dollar, 10 dollar ishlab olganim, bu yerda 15 dollar deb ko'rsatib qo'yganman. Hammasida chet el saytlarini ko'rsatib o'tganman. Haqiqatan ham to'layotgan saytlar. Spotini ko'rsatib o'tishim mumkin. Ko'rib turganingizdek, bu yerda 1 dollar 91 sent chiqarib oldim. Numeri Mr. Social Media saytidan. Bu sayt qaysi sayt? Oldingi videomda ko'rsatib o'tgandim. Aytib o'tgandek, yanglishmasam mana bu videomda chet el sayti kuniga 15 dollar ishlash. Va referral ko'p chaqirganim uchun 5-chi o'rinda ekanman. 10 dollar pul ham berildi menga. 167 ta referral chaqirganim uchun albatta. Ko'rib turganingizdek, hisobimda turibdi. O'zim ishlagan pullarimni esa per hamyonga chiqarib olgandim. Ko'rib turganingizdek, 100% to'lab berdi. Hozircha ushbu saytdan pul chiqarishni imkoni yo'q, ya'ni har 15 kunda bir marta pul chiqarsa bo'lar ekan. 26 avgustda endi qo'ygan mana bu 10 dollarni chiqarib olishim mumkin. Uni ham screenshotini Telegram kanalga tashlayman. Bemalol kirib Easy Money Show 777 Telegram kanaliga obuna bo'lib qo'yishingiz mumkin. Xullas bunga o'xshash saytlarni juda ham ko'p ko'rsatib o'tganman. Aytib o'tganimdek, videolarni ko'rib chiqishingiz mumkin va batafsil o'sha videolariga silkalar bilan va saytlarga silkalar bilan Telegram kanaliga tashlayman. Masalan, LD Books sayti bor, bu yerda ham 40 sent bor ekan hozircha balansimda va AdClicks degan sayt bor. Bu saytda pul ishlamaganman. Ko'rib turganingizdek, referallardan ham kelmagan, chunki referallardan pul ishlash uchun ushbu saytlarda har kuni kirib to'rttadan reklama ko'rishingiz kerak bo'lar ekan. Bu saytda ham, mana bu Mr. Social Media saytida ham va mana bu Uniclix degan saytda ham yanglishmasam. Ya'ni faqatgina referral chaqirib o'tirish orqali pul ishlanmaydi. O'zingiz ham biroz harakat qilib pul ishlashingiz kerak bo'lar ekan. Ushbu saytda esa 11 dollarim mavjud. Bu saytda ham yanglishmasam referralni konkursda g'olib bo'lganman va 10 dollar hisobimga berishgan, 1.5 dollar o'zimning hisobimda bo'lgan. Va Gap degan sayt ham mavjud. Bu saytda ham 1 sentim mavjud ekan. Bu saytlarda ham albatta vazifa bajarishga unchalik ham vaqtim yo'q, shuning uchun referallardan ham daromad kelmayapti. Bu saytdan pul chiqarishga harakat qiladigan bo'lsak, bu yerda yozib qo'yibdi, 200 ta klik amalga oshirishimiz kerak bo'lar ekan. Aytib o'tganimdek, vazifa bajarmaganim uchun hozircha ushbu saytdan ham pul chiqarib ola olmayman. Chiqarishim uchun Earn Money bo'limiga o'tib, Weave Ads yoki bo'lmasa Singap Offers, Pizza Grills, mana shu ClicksWall yoki bo'lmasa ClicksWall degan bo'limlarda ishlashim kerak bo'ladi. O'sha 200 ta klik kerak bo'ladi. Mana shu Weave Ads'ni ko'rib chiqsam ham bo'laveradi. Bu yerda ham yaxshigina bannerlar mavjud ekan. Yanglishmasam barchasini ko'rib chiqqanimdan so'ng 200 ta bo'lib qoladi. 200 tacha chiqsa kerak va mana shu reklamalarni ko'rib chiqqanimdan so'ng 11 dollarimni bemalol chiqarib olishim mumkin. Va uni ham screenshotini Telegram kanalga tashlayman. Hozir baribir chiqarishga qo'yganim bilan ushbu summalar bir kun ichida tushib kelmaydi. 1, 2, 3, 4 kun ichida hisobimga tushishi mumkin. Shuning uchun bemalol o'tirib, o'sha vazifalarni bajarib, keyin esa ishlangan pullar bilan birgalikda hisobimga chiqarib olishim mumkin bo'ladi. Xullas, saytlarni to'layotganligini aytib o'tmoqchi edim. Bu saytdan ham 10 dollarni chiqarib hali Telegram kanalga tashlayman. Shuning uchun obuna bo'lib qo'yishingizni tavsiya etaman. Boshqa saytlar ham mavjud. Hozir sizlarga ko'rsatgan AltiClix yoki bo'lmasa mana bu PTS Advertise degan saytlardan tashqari boshqa saytlar ham mavjud. Videolarni ko'rib chiqishingizni tavsiya etaman. Buning uchun boshqa videolarni ham ko'rib chiqishingizni tavsiya etaman. Playlisti bo'limiga o'tadigan bo'lsangiz, saralab o'sha qaysi mavzuda kerak bo'lsa, telefonda pul ishlash bo'ladimi yoki sarmoyali, vazifa bajarish avtomatik yoki sxemalar kerak bo'ladimi, hammasini topishingiz mumkin bo'ladi. Va har doim aytib o'tganimdek, ko'pchilik hozirda sotyapti. Bu 150 000 so'mlik sxemamni hozirda tekinga chiqardim, lekin ko'pchilik sotayotgani uchun aytib o'taman har doim.
video tekinge çıktı dostlar kanalda boşkalarca ham ulaşınız tavsiye etmem video tekinge çıkkanını ayting boşkalarca ham ular ham foyda olsun bekorga osha boshqa kimlardandir 50-60 ming so'mga sotib olib o'tirishmasin dostlar. Xullas men sxema chiqarganimdan so'ng ko'pchilik odam osha sxema chiqaraman, sxema sotaman deyishni boshladi. Obunachilar menga tashlashdi, osha qaysidir bir kanal, qaysidir bir guruhlar bo'ladimi, qaysidir bir kimlardir bot ochib olgan o'ziga meni sxemamni sotish uchun men bilan hamkorman deb aldayotganlar ham bor ekan do'stlar. Mayli nima deymiz, meni shunchalik bir meni kichkinagina ishim shunchalik bir ommalashib ketib hammaga foyda keltirayotgan ekan do'stlar, ko'rib turganingizdek. Ko'pchilik mana shu sxemam orqali daromad olyapti, mana shu sxemamni o'rganib, mana shu sxemamni sotib men bilan hamkorman deb aldashyapti. Bu degani meni sxemamni aldab sotishayotgani men ulardan ancha balandroq ekanimdan dalolat beradi albatta. Xullas ko'pchilik odam sotishni boshladi, qandaydir sxemalarni sotaman, o'qilaman, buklaman deyishni boshlashdi. Ehtiyot bo'lasizlar, ko'pchilik odam aynan mana shu tekin sxemani sotishyapti va o'rgataman deb ham aytishyapti. Pulga kuyib qolmang, tekin chiqqan narsani yana qaytadan sotib olib. Xullas chet el saytlarida mana bu ko'rsatib o'tgan dollarda to'laydigan saytlarimda qanday qilib pul ishlashni ko'rsatib o'tirishimning hojati yo'q. Har bir saytga o'sha qaysi saytlarni qaysi videoda ko'rsatgan bo'lsam silkalar bilan tashlab o'taman Telegram kanal. Xullas Telegram kanalga ham va Instagram akkauntimga ham silkalar videoning ostida opisiyonida bo'ladi. O'tib obuna bo'lib qo'yishingizni tavsiya etaman do'stlar, chunki aktiv bo'lsangiz men ham shu darajada yanada aktiv bo'lib konkurslar o'tkazishni boshlayman va yangi sizlar uchun foydali bo'ladigan videolarni chiqarishdan to'xtamayman albatta. Xullas ekraningizda ko'rinib turgan videolarga ham o'tib ularni ko'rishingizni tavsiya etaman. Hammaga xayr, salomat bo'ling.